Mən Əhmədcanın Ədirdanə, Nəmənyə vilayətdən gəldim. Əsas nəşiddə oxuyumən. İqar kindiski, mən tələfim etkin ürgəm üçün gəldim. Bu yerdə yaxın cəhətləri ustazlar cüdəyəm güçlü, yaxşı dərs bir alışıdır. Metodikələr cüdəyəm yaxşı. Oradan yaxşı dərs aldım. Sertifikat alğandan sonra bolalarga mən tələfim etkin ürgətməkçimən. Merhaba, assalamu alaikum. Mənim adım Sattarov Abdurrahman. Mən bu yerge İqro Kids-ga xolam orqali keldim. Xolam bu yerde o'qib ketganlari uchun menga tavsiya qildilar va juda zo'r joy ekan. Bu yer atmosferasi, sharoiti, ustozlari, professionallik zo'r ustozlari bor ekan. Joylari, sharoitlari qulay. Kutilmaganda sizlarni ham surpriz kutib turadi. Har doim surprizlarga boy joy ekan. Surprizlar har xil kutilmaganda surprizlar berishar ekan. Menga bu joy juda yoqdi. Men mamnunman bu joydan. Ustozlarimga rahmat aytib qolaman va rahbariyatga rahmat aytib qolaman. Assalomu alaykum. Men Abduqodirovna Gulshoda. Bu Farg'ona viloyati, Bo'yda tuman 4-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining boshlang'ich sinf o'qituvchisiman. Men havas qilib mana shu Iqro Kids o'quv markaziga o'qigani keldim. O'qish davomida 6 kun 8 soatdan dars oldik. Bu joyda ertalab 9dan 6 gacha bilim olish bilan mashg'ul bo'ldik. Biz mental arifmetikasini mukammal egalladik. Matematikadan tez hisoblashni o'rgandik. Sertifikat olganimizdan so'ng mental arifmetikasidan bilim berib yosh avlodni yana ham yuksalishiga biz hissangizni qo'shmoqchimiz. Tarakkiz zal. Assalomu alaykum. Men Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanidan keldim Iqro Kids'ga o'qish uchun. O'zim bog'chada ishlayman. Bu Iqro mental arifmetikani YouTube'larda ko'rib, shu Iqro Kids chiqargan videolarni YouTube'larda ko'rib qiziqib qoldim va shu yerga o'qishga kelishga qaror qildim va kelib shu Iqro Kids'da o'qiganimga afsuslanmayman. Bu yerda yaxshi mental arifmetikani ko'p sir-sinoatlarni o'rgandik va biz matematikaga qaraganda abakusda tezroq hisoblashni o'rgandik. Endi men aslida o'zim buni farzandlarim uchun o'rganmoqchi edim, lekin qarasam juda qiziqib qoldim. Endi buni sertifikatni olganimdan so'ng bog'chadagi boshqa bolalarga, maktabdagi bolalarga o'rgatib, bolalarimizni intellektualni rivojlantirishiga o'z hissamni qo'shish niyatim bor. Iqro Kids zo'r. Assalomu alaykum. Men ismim Ziyoyeva Feruza Furqatovna. Men Buxoro shahridan Iqro Kids'ga mental arifmetikani o'rganishga keldim. Bu yoqda yoqqan tomonlari, domlalari juda ham yaxshi. Men o'zimga kerakli narsalarni oldim. Borib Buxoroga anaqa mental arifmetikadan kichkintoylarimizga kurs o'tmoqchiman. Menga bu mental arifmetika menga juda ham yoqdi. Men sizlarga tavsiya beraman, kelib o'rganinglar. Alimardan ustozimizga katta rahmat. Kerakli narsalarni o'zim o'rganib oldim. Asror ustozimizga ham katta rahmat. O'qishdan ham kerakli ma'lumotlarni oldik. Men juda xursandman Iqro Kids'ga mental arifmetikaga o'qishga kelganimdan. Men sizlardan minnatdorman. Iqro Kids. Assalomu alaykum. Men Jo'raqo'zi Akmaljon Farg'ona viloyati Bo'yda tumanidan Iqro Kids intellekt rivojlantirish markaziga mental arifmetika fani bo'yicha o'qishga keldim. O'qishimiz 6 kun davom etdi va men bugun sertifikatni qo'lga kiritdim. Kelajakdagi rejalar maktab o'quvchilariga mental arifmetika fani bo'yicha dars bermoqchiman.